Erlanboy, muborak bo'lsin yangi moshinalar. Rahmat, aka. Yaxshiligiga haydang, nomeriga ham, rangiga ham, moshinaga ham gapi. Saloni boshqacha bilan, a? Buyursin, bizga ham nasib qilsin. Jandos akamga keldi. Bir tomosha qilamiz a chempionlarni. Ya. Mana Jandos akamga keldi, akalar. O'zimizni ana o'zbekcha hovliga o'xshagan, chiroyli so'rilar qilib qo'yilgan. Ana o'zlari ham shu yerdalar mana. Ha, tomosha qilamiz kapitanlar, chempionlar. Mana moda Novot qopqonni ko'ringlar. Jandos akamnikidamiz, mana okanikida. Baxturing ko'ryapti. Жандос ака в этой годушне, да? Нет, как год уже. Вот это. Ну, Mana bu ona ekan. Mana onani qaranglar. Man onadan qolib. Shaxmat. Bu o'shani qizi ekan mana. Rangini qaranglar, mana chiroyli chinni ekan lekin mana. Ustiga qanotlarini qaranglar, mana shaxmatlarini. Mana shu moda ham chiroyli ekan, paypoqlarini qaranglar. Mana yerda olib turasizlar. На него сколько месяцев? Bu yoqqa o'tib olaman. Endi parga ketyapti. 8 месяцев. 6-7 месяцев. Вот это. Bilmayman hech narsa. Chiroyli ekan, o'sha yerdan bu. Одна начать же.